Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana tayyor priseplarimiz ham bor. Buning размер i 250 ga 150 mol prisep. Bortlari 50 santimetr, reshetkasi 60 santimetr, poldan 110. Balonlar 15 talik. Kobalt ступица qo'yganmiz. Traktor prisepini risoldan qo'yganmiz mana. Taglari 76 lik буровой truba qo'yganmiz. Mana. Ramalari швеллер 6,5 ga 3,5 швеллер. Profillari 2 birlik qalin profillardan. Mana orqa qismi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Усиленный qilib yasalgan. Mana bu yerda oyoq qo'yib chiqadigan nimalar ham bor. 14 ga 4lik yog'och. Yog'ochlari qalin. Profillar ham qalin. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Orqa qismini ochib ko'rsataman hozir. Mana orqa qismi, ochilgan qismi. Ko'rishlaringiz mumkin. Buning narxini farkoplari ichida 10 million 500 ming so'm qilib beramiz. Taqalgani. O'zi 11 million berib turdik. Zanjirigacha bor mana. 1 tonna 600 lik qalin zamoqlari. Xohlasalar шаровой qilib beramiz ichida. 10,5 million so'mga qilib beraman. Balonlar ham нормальный, o'rta holatda. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda baquvvat qilib yasalgan, усиленный qilib. Mana bu yerda yana bitta prisepimiz bor. 240 ga 140 размер imiz. Bortlari 40 santimetr, reshetkasi 70 santimetr, poldan 110. Qalin listlarda, devorlari ham qalin list. Juda baquvvat qilib yasalgan, усиленный qilib. Taglari 76 lik буровой truba. Mana 76 lik буровой truba qo'yganmiz. 15 lik balon. Mana yangi katta boltdan qo'yganmiz. Traktor prisep risoldan qo'yganmiz mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda baquvvat qilib yasalgan. Mana bu yerda 1 tonna 600 lik qalin zamoqlari bilan bu 10 million so'm farkoplari bilan ketayotgandi. 9,5 million so'mga beramiz. Kelishtirib. 10 million so'm ketayotgan. Kimga shunday priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. Mana bu yerda ham priseplarimiz bor. 260 ga 150. Ikkita moslik. Мокрый asfalt цвет da. Farkoplari ichida 12,5 million so'm qilib beraman. Farkoplar ichida. Traktor prisep risollardan qo'yilgan mana. Balonlar yangi holatda, yangi holatda mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Yangi balon, bo'sh balon qo'yganmiz. 6,5 ga 3,5 швеллер lardan baquvvat qilib yasalgan. 1 tonna 600 lik qalin zamoqlari bilan qo'yganmiz. Zanjirgacha qilib beramiz. Narxi 12,5 million so'm qilib beraman. Xohlasalar sharoit qilib beramiz. Kimga shunday priseplarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Farkoplarini ustanovka qilib beramiz. Tok montajlari bilan bemalol kelaverishlaringiz mumkin. 2 tonnagacha ko'taradi. 2 tonnagacha ko'taradi. 3 tonnagacha narigisi ko'taradi. Ikkita moslik. Bitta moslik 3 tonna ko'tara olmaydi. Mana bu yerda ham yana bitta mol prisepimiz bor. Xohlasangizlar o'sha размер dan juda baquvvat qilib, усиленный qilib yasaymiz. Taglarda буровой truba qilib beramiz. Kontashkada yasaladi mana. Kimga shunday priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.